Buxoro viloyat prokurori Dilshod Najimovichga, Buxoro viloyat prokurori birinchi o'rinbosari Komiljon Olimjonovichga, Buxoro viloyat O'zbekiston-Tojikiston Xushqadam eksport qo'shma korxonasi direktori Tillayev Ilhom Bahadirovich tomonidan tashakkurnoma. O'zbekiston-Tojikiston Xushqadam eksport qo'shma korxonasi direktori Tillayev Ilhom Bahodirovich va Tojikiston Respublikasi investori Vohidiyen korxonasi rahbari Hussein Vohidov tomonidan Buxoro viloyat prokurori adliya katta maslahatchisi Dilshod Najimovich Fayziyevga, Buxoro viloyat prokurori birinchi o'rinbosari Hasanov Komiljon Olimjonovichga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Jonkuyar xalqparvar viloyat prokuroriga 2020 yil iyul oyida yozgan shikoyat arizamiz ko'rib chiqilib, ijobiy yechimini topdi. Bizga Buxoro viloyati Kogon tumani Yangi hayot mahalla fuqarolar yig'inidan 2,5 gektar yer ajratilib, 12 million AQSh dollarlik investitsiya hisobiga quriladigan klinker zavodi Buxoro viloyat prokuraturasi nazoratida bo'lib, 2020 yil 21 avgust kuni barcha qurilish ishlari boshlangan. Ushbu korxona ishga tushishi bilan 30 dan ortiq ish o'rinlari yaratiladi va mahsulotning 50%ini chet elga eksport qilish rejamiz bor. O'zbekiston-Tojikiston Xushqadam eksport qo'shma korxonasi direktori Tillayev Ilhom Bahadirovich.